Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Pinduoduo platformasidan kelgan posilkani birga ochamiz. Bu posilkani ichida raqamli rasm, краска lar bilan chiziladigan. O'zi ham qattiq o'rashibdi. Qaychi bilangina ochdim. Ichidan mana краска, кисточка, sxema ranglari, raqamlari, hammasi tayyor holda chiqdi. Mana asosiy rasm, juda go'zal tabiat manzarasini заказ qiluvdim. Bu rasm nimagadir menga Koreyani eslatyapti, Pusan shahrini. Rasmda tog', suv, tabiat, shaharlar, mashinalar, odamlar ko'rsatilgan. Shu kabi kartinalar insonga hordiq beradi, stressni chiqazadi. Asosiysi, o'z qo'ling bilan san'at asari yaratish hissini beradi. Bu komplektda 24 ta rang bor manimcha. 24 ta edi. Agar sizlarga ham shunaqa rasmlar, ijodiy ishlar yoqsa, Pinduoduo saytidan заказ berishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling va qo'llab-quvvatlash uchun layk bosing. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.